Buxoro viloyatida o'z ishini yakunlagan Agrobiznes Buxoro xalqaro biznes forumining o'zidagina umumiy qiymati 400 million AQSh dollariga teng bo'lgan 20 ta investitsion loyihani amalga oshirish bo'yicha shartnomalar imzolandi. Tafsilotlar hozirgi sharhimizda. Agrobiznes Buxoro xalqaro forumining ikkinchi kuni dastlabki kungi muzokara va kelishuvlarni amaliy jihatdan to'ldirdi. Taqdimotlarda namoyish etilgan viloyatning agrar sohadagi salohiyati va hamkorlikka oid imkoniyatlarni chet ellik mehmonlar tumanlar bo'g'inida ko'zdan kechirdilar. Yangi loyihalarning natijadorligini ta'minlash uchun prezidentimizning Buxoro agro erkin iqtisodiy zonasini tashkil etish to'g'risidagi qarori keng yo'l ochdi. Unda vazifalar aniq belgilab berilgan. Zamonaviy issiqxonalarni klaster usulida gidroponika texnologiyalari asosida barpo etish, logistikani yo'lga qo'yish, infratuzilmani yaxshilash, mahsulotlarni qayta ishlash, qadoqlash, saqlash va eksportni ta'minlash. Jannatga o'xshaydigan bir joy ekan. Hamma narsa bor, qaraganda suv, toza ob-havo, tabiat, chiroyli mevalar. Hamkorlik uchun kelganmiz Buxoroga, inshaalloh keyin nasib bo'lsa ishimiz va hamkorligimizning davomi bo'ladi. Ironda Buxoroning olxurasi rasman mashhur va tanıngan ve katta obrusu var. Olu Buxoro'ya deyiladi. Şu sahada hamkorlik devam bo'ladi. Mehmon bu itiroflarni Buxoro tumanidagi Madaniyat Muhammad Ismat fermer xo'jaligida bo'lgan chog'ida aytdi. Haqiqatan fermerning dala shiyponiyu ekin maydonlari g'arq pishayotgan meva sabzavotlar to'kinlik ramzi. Guruhga qishloq xo'jaligidagi o'zgarishlar, hosildorlikning ortishiga omil bo'layotgan agrotexnik yangiliklar haqida so'zlab berildi. Quyoshning zarrin nurlaridan to'yingan, tilini yorar qovun turlari va oshqovoq yetishtirishning o'ziga xos maktabi yaratilgani xususida ma'lumot berildi. Ushbu oshqovoqlarning har bir donasi 50 kilogrammgacha yetadi. Hududda imkoniyatlarini kengaytirsa bo'ladi. Endi hamkorlarda qiziqish bor. Fermer 250 gektarda paxta va bug'doy yetishtiradi. Meva, chiva va baliq ham bor. Erondan delegatsiya keldilar. Men bilan suhbat qildilar. Bular hamma soha qiziqtiryapti bularni. Buxoroni iqlimi, sharoiti, bular aslan Buxoro Oluxo'risida juda qiziq qolyapti. Yeki bog' qilib shuni yo'natish imkoniyatlariga egaman. Qishloq xo'jaligi viloyat iqtisodiyotining ustuni sanaladi. Agrobiznes Buxoro xalqaro forumida aytilganidek, Buxoro agro erkin iqtisodiy zonasida 3000 gektarlik issiqxonalar barpo etish rejalashtirilgan. Foydalanilmayotgan imkoniyatlar ko'p. Masalan, hududda 2 million gektar hali o'zlashtirilmagan cho'llik bor. Hozirda 3000 gektar yer maydoni Buxoro agro erkin iqtisodiy zonasi uchun ajratilib, xaritalari ishlab chiqildi. Uning tarkibidagi yer uchastkalari va chegara hududlari belgilab olindi. Bular Romitan tumanida 1100, Kogon tumanida 900, Buxoro tumanida 500 Peshku tumanida 400 ga, Jondor tumanida esa 100 gektarga tengdir. Kichikroq bo'lsa-da 100 gektarlik maydon asosiy qismi sahrolardan iborat Jondor uchun katta imkoniyat. Joy to'g'ri tanlangan, temir yo'l yaqin va hokazo. Uning 97% da gidroponika usulida bodring va pomidor yetishtirish, atirgul parvarishlashga mo'ljallangan issiqxonalar yaratiladi. Biz ikkita loyihamiz bilan Buxorodagi forumda qatnashyapmiz. Birinchisi bu issiqxonalar majmuasi, asosan atirgul yetishtirishga mo'ljallangan loyiha. Ikkinchisi esa plastik va karton mahsulotlarini ishlab chiqarishga yo'naltirilgan. Hozirda biz birinchi loyihamiz ustida muzokaralar olib boryapmiz. Ajratilgan yer maydonlarini borib ko'rdik. Yaqin kunlarda loyihani to'liq amalga oshirishga kirishamiz. Agrar yo'nalishdagi mazkur zonaning yana bir amalga oshirilayotgan loyihasi Jondor Frustdir. 2 million dollarlik kredit hisobiga bu yerda 3 gektarlik issiqxona barpo etildi. Investitsiyaviy hamkorlikning yangi sahifalari ochilmoqda. 3 gektar issiqxonaga bodring mahsuloti ekib ko'rdik. Birinchi yilda yerni o'zida mahsulot ekdik, yaxshi mahsulot oldik. Issiqxonalarimizni kelib ko'rgan investorlar qo'shimcha ravishda yordam qilishyapti. Gidroponika usulida zamonaviy ko'rinishda issiqxonani qaytadan ta'mirlayapmiz va qo'shimcha ravishda 8 gektar issiqxona qurilishini rejalashtiryapmiz. Yana bir ma'lumot, joriy yilning avgust oyida Buxoro viloyati hokimi boshchiligidagi delegatsiya Turkiyada safarda bo'lib, ishlarmand doiralar vakillari bilan uchrashuvlar o'tkazib, muzokaralar olib borishgan edi. Imzolangan bitim asosida Turkiyaning Varnet kompaniyasi viloyatning Buxoro tumanida maqsadli dasturini davlatimiz rahbari tashabbusi bilan tashkil etilgan Buxoro agro erkin iqtisodiy zona tarkibiga kiruvchi Buxoro tumani hududidan ajratilgan jami 140 gektar yer maydonida 100 million AQSh dollari qiymatida eng so'nggi rusumda issiqxona barpo etishga kirishdi. Xulosa o'rinda aytish mumkinki, Buxoro viloyatida 20 davlat xorijiy investitsiyasi ishtirokida 100 dan ziyod korxona faoliyat ko'rsatmoqda. Forum davomida imzolangan bir qator investitsiyaviy shartnomalar Buxoro agro erkin iqtisodiy zonasi negizida hamkorlar safini yanada kengaytirishga xizmat qiladi. Navruz Rizayev, Obid Shabanov, Dmitriy Shixavsov, O'zbekiston 24 uchun Buxorodan maxsus tayyorlandi.